Ayni damda samosvallarga muammo bo'lib o'tirgan joyda China Motors yangilik qilishdan to'xtamaydi. Mana kimga samosval kerak? Gazligi yoki dizelligi sotuvda tayyor. Qisqacha bo'lsam, bularni hozir обзор ni qilib o'tamiz. Qani, ketdik. China Motors kompaniyasi Uz Avtotreylerni diler sifatini olgan holda bir qancha texnikalarni, endi bir qancha deganda kamida 50 xil moshinalarni sotuvni boshladi, xudo xohlasa. Hozir qisqacha bo'lsa ham bularni birma-bir tanishtirib o'tishga harakat qilamiz. Qani, ketdik. Xo'p. Birinchi navbatda samosval. O'zbekistonda samosval muammo bo'lib o'tirgan joyda hozir China Motors avtosaloni KAMAZ Euro 5 65 20 modeldagi gazlik mashinamizni sotuvga qo'ydik, xudo xohlasa. Bu mashinamizda endi qisqacha bo'lsa ham обзор ni qilib o'tamiz. To'liqroq ma'lumotini pastda nomerga qoldiramiz, shunda olishingiz mumkin. 5 ta 150 talik balon bo'ladi bu mashinamizda. Samosval 16 kubalik samosvalimiz. Xo'p, 16 kubalik. Ikkinchi mashinamiz, ikkinchi samosvalimiz dizellik bo'ladi. Bu mashinamizda ham dizelligi bor. Narxi o'zgarib ketadi, faqat qolgan joyi, hamma joyi bir xil. Faqat narxida o'ynaydi xolos. Ikkinchi mashinamiz 12 kubalik mashinamiz. 53 229 KAMAZ samosvalimiz. Bu dizellik bo'ladi. Bu mashinamiz 12 kubalik. Ustiga шторка lari bor. Euro 5 talablarga to'laligicha javob beradi bu mashinamiz. Xo'p, ana endi hozirgi kunda eng dolzarb mavzuga aylanayotgan mashinamiz vodovoz bo'ladi. Vodovoz, chunki chetdan juda ko'p investitsiya olib kiryapti иностранец kompaniyalar. Ularga nima kerak bo'lyapti? Вездеход, vodovoz kerak bo'lyapti. Вездеход, oldin orqa tortadigan vodovozlarimiz kerak bo'lyapti. Mana kimgadir kerak bo'ladigan bo'lsa, mashinamiz sotuvda tayyor. Vodovozimiz bu KAMAZ 53 118 modeldagi vodovozimiz 8 kubalik hisoblanadi bu mashinamiz. 8 kuba. Kimgadir 10 kuba, 15, 20 kubagacha заказ asosida bemalol tayyorlab beramiz. Oldingiga o'xshab standart bo'yicha, masalan, 8 kubalik, bundan ortig'ini qilib bera olmaymiz degan gapni o'zi yo'q. Sizga qanaqa texnika ma'qul, siz qanaqa xohlaysiz, shu turishda qilib beriladi. Bu mashinada endi cho'lga ishlagani uchun, вездеход bo'lgani uchun bunga yana bitta plyus ishlab chiqarilgan. Bu mashinada лебёдка lari bor. Operatorimizdan bitta iltimos qilib qolamiz, ko'rsatishingizni. Лебёдка lar mavjud. Shu uchun bu mashinamiz yo'lda, cho'lda, o'rmonda hech qanaqa joyda o'zini xor qilib qo'ymagan, bir og'izda aytsak. Xo'p, navbatdagi mashinamiz KAMAZ Тягач. KAMAZ Тягач mashinamiz. Buni ko'pchilik bunga qiziqsa kerak. Endi KAMAZdan ham shunaqasi chiqqanmi deb. Endi olganlar buni juda yaxshi biladi. Buni kabinasi Mercedes bilan hamkorlikda ishlab chiqarilgan. Mercedes kabina desak ham bo'ladi. Endi ochiq bo'lsa, bitta ko'rsatib yuboramiz. Bitta biz jim o'tiramiz. Hamma joyini bitta ko'rsatib yuboring. Xo'p, bu тягач imiz ko'rganingizdek Mercedes salon, hamda bir мост lik. Bu mashinamiz kimga qancha kerak bo'lsa cheksiz. Nima uchunki biz именной zavodga kelganmiz. Hali ham ishlab chiqarilyapti. Xo'p, KAMAZ motorga ishlab chiqarilgan Rossiyada. Ot kuchi 480 ot kuchiga ega. Endi bu deganiki, endi oddiy misol aytaylik, Chakman yo shunga o'xshagan texnikalarimiz, endi ulardan ham sotganmiz, ular yomon emas, ular ham juda yaxshi mashina. Lekin ular 430 ot kuchi bo'ladi. Bu mashinamizda 482 ot kuch. Endi bu deganiki, undan yana salgina уже baquvvatroq degani. Xo'p. Endi bu mashina texnikalarimizni qisqacha обзор ni qilib o'tyapmiz. Xudo xohlasa pastda nomer qoldiramiz. Hozir aytib o'tganimizdek, kimgadir qaysi bir mashinamiz qiziq bo'ladigan bo'lsa, 24 soat davomida menejerlarimiz to'liq ma'lumot berishga shay turibdi. Qani, ketdik. Xo'p, mana bu полуприцеп. Konteynerovoz bo'ladi. 12 ga 2,5 bo'ladi bu mashina, bu прицеп imiz. Mana bu konteynerovoz бортовой bo'ladi. Bu ham xuddi shunaqa. Bundan o'zgarish sababi bitta борт i bor, xolos. Endi siz biznesingizga qarab ketaveradi bu yog'i. Qaysi biridan olish kerak? Тентовка larimiz bor, 96 kublik. 13 ga 2,5. Прицеп larimiz sotuvda tayyor hammasi, ko'rib turganingizdek. Ana endi 40 tonnalik полуприцеп larimizga o'tamiz. Самосвал прицеп larimizga. 40 tonnalik полуприцеп самосвал larimiz, aytadigan bo'lsak, самосвал larimizni. Xo'p. 935 ga eniga 2,5, balandligi 1,70. Balandligi 1,70. Qarab ko'rib turganingizdek, sotuvda tayyor mashinamiz cheksiz holatda. Aziz hamyurtlar, endi ko'rib turganingizdek qisqacha bo'lsa ham, qisqacha mashinamizni обзор ni qilib o'tdik. Endi bor mashinamizni, Xudo xohlasa, kimgadir qanaqa mashinamiz qiziq bo'ladigan bo'lsa, sizga qanaqa kerak, qaysi joylarni o'zgartirish kerak, hammasini заказ asosida qilib beraveramiz. Kimgadir bu mashinamiz qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz. 24 soat davomida China Motors sizni xizmatingizda.